ijtimoiy faol malika. O'sha davlat asoslarini yaxshi bilgan. Albatta, bir qaraganda u qahramon. Women's histories ayollarga oid tarix deyarli yozilmagan. Uddiburon va ilg'or xotin-qizlarimizning soni talaygina. ...1494 yil Ramazon oyi. Axsikentda Farg'ona hukmdori Umar Shayx Mirzoning jarga qulab o'lishi xonadon mansublari. Avvalo bolalari taqdirida tub burilish yasagani rost. Mirzodan 3 o'g'il, 5 qiz qoldi. Bari o'g'lonlar orasida kattasi men Zahiriddin Muhammad Boburman. Mening onam Qutlug' Nigor xonim. Qizlardan kattasi Xonzoda begim men bilan bir onadan tug'ilgan. U mendan 5 yosh katta edi. Xuddi mana shu kuni nafaqat Bobur Mirzo, balki Axsikent saroyida betashvish yashab yurgan Xonzoda begim hayotida ham keskin burilish bo'ldi. Malika uchun ma'sumiyat davri bitib, mas'uliyat pallasi boshlandi. Samarqand taxti uchun kurashning ikkinchi urinishi Bobur Mirzoga qimmatga tushadi. U opasi Xonzoda begimni jon dushmani Shayboniy xonga boy beradi. Volidam xonimni olib chiqdim. Yana ikki xotin kishi chiqdi. Biri Bichka xalifa edi. Yana biri Minglik Ko'galtosh edi. Mening egachim Xonzoda begim shu chiqishda Shayboniy xonning ilkiga tushdi. Shu paytda mening opam Shayboniy xonning ilkiga tushdi, ya'ni qo'liga tushdi dedi. Bo'ldi, shu bilan to'xtaydi. Endi hozir aytilayotgan o'sha Xonzoda begim bordi, Shayboniy xonga turmushga chiqdi, buni evaziga Boburni chiqardi degan gaplar ham boshqa manbalarda uchraydi. Xususan buni Boburdan keyingi tarixchilar, xususan Boburga tegishli bo'lgan uning xolasining o'g'li Mirzo Haydar shu tarixiy Rashidida aytadi va unda o'sha Xonzoda begimni Shayboniy xonga turmushga chiqqanligi uchun u bilan sulh tuzildi deydi. Va bu haqida Gulbadan begimning Humoyinnoma asarida ham aytilgan. Men endi Shayboniynoma asariga asosida gapiradigan bo'lsam, Muhammad Solih aytadiki, Shayboniynomada Shayboniy xonni bir tilidan misra keltiradi, Boburga qarata aytiladi. Bu asarda bor. Borsin, borsin, yurarda xorsin. Ya'ni Boburni Samarqanddan nafaqat chiqib ketsin, u to'rt tomon qibla, xohlagan joyiga u yurasin. Zarar biz tomondan zarar bo'lmaydi degan bir chiroyli ultimatumni ham ramzi deb qarashimiz mumkin-da. Bu 1501-yil demak. ...23 yashar Temuriyzoda malika turmushga chiqyapti. Xonzoda begim hech narsa yutqizmadi. Sababiki u hukmdorning qizi Temuriyzoda xonga turmushga chiqdi. Endi bir sulolani saqlanishiga, keyinchalik tarix maydonida dunyo tamaddunida 332 yil yashab qolishiga sababchi bo'lgan nimada bu? Bir sabotli malika. Nazaringizda Xonzoda begim o'zini ukasi uchun qurbon qildimi? Ya'ni Shayboniy xonga turmushga chiqish bilan yoki bu bir davlat odamining, bir siyosatchining yaxshi o'ylab qilingan qarori edimi o'sha davrda? Chunki bilamiz Xonzoda begim faqat opa emas, balki malika ham edi. So when the incident occurs with Shayboniy Khan Uzbek. Shayboniy xon bilan bog'liq hodisa yuz bergan paytda Bobur juda zaif mavqeda va hali juda yosh edi. U aksar askarlarini yo'qotgan, qariyb hech kimsiz qolgan payti.
Oylab qamal tinkani quritgan, yeb ichargam hech vaqo qolmagan. O'shanday bir vaziyatda Bobur bir boshqa reja ishlab chiqishiga kuchi bor edi deb o'ylamayman. Menimcha Xonzoda begim vaziyatni anglagan va ukasini omon qolish uchun bu taklifni qabul qilgan. Ammo Bobur o'z bobirnomasida bu haqda deyarli gapirmaydi. Odatda u boshidan o'tgan boshqa hodisalarni juda ochiq bayon qilgan. Ammo Shayboniy xon hodisasiga to'xtalarkan, bundan sharm qilganini anglash mumkin. Chunki u opasini himoya qilishga qodir bo'lmagan va opasi uning uchun o'zini fido qiladi. Xullas, Xonzoda begim Bobur qattiq nafrat etgan dushmani bilan ortda qoladi. So she stayed behind with Shaybani Khan Uzbek who were the hated enemies at this time. Albatta, bir qaraganda u qahramon. O'zini, ukasini, demak, qutqarib qoldi, mamlakatni asrab qoldi degan fikrlar ham bor. Menda ham Shayboniy xon davrida Samarqand va Buxoro, Toshkent kabi shaharlarda qator madaniy inshootlar barpo etilgan esa-da Bibi xonim madrasasi, tuman oqqa xonaqosiga o'xshash ayollar nomiga binolar qurilmagan. Samarqandda ham bir paytlar Xonzoda begimdek malika yashaganini xotirlatuvchi biror bir me'moriy obida yo'q. Ammo Registonning yon tomonida Shayboniylar daxmasi saqlanib qolgan. Mana bu yerda Shayboniylar daxmasi, daxma ustida 36 ta Shayboniylar malikalari hamda shahzodalarining qabr toshlari bor, lekin bu yerda Xonzoda begimning qabr toshlari yo'q, chunki Xonzoda begim ma'lum vaqt o'tgandan keyin bilas Samarqandni tark etganlar. Bu yerda qabr toshlariga e'tibor bersangiz agar arabcha yozuvlari bor, shu bu toshga o'yilgan Qur'oni Karimdan olingan suralar, hadislarni shu qo'l mehnatida o'yib shu yerda toshlarga ishlov berishgan. Nechinchi asrdaligi? Endi mana bu toshlarni 17-chi asrda shu ishlatishgan, chunki Registonni ikkita madrasani yerlarida shunaqa toshlar ishlatilganda 16-17 asr. Xonzoda begimning Shayboniy xon saroyidagi hayot haqida ham ko'p narsa ma'lum emas. Ammo xon va malikaga ertaklardagi kabi murod maqsadga yetib qo'sha qarish nasib etmaydi. Endi ulardan bir farzand tug'ildi, Xuramshoh edi, lekin u ham juda erta vafot etib ketgan. For 10 years she remained first she was Xonzoda begim u yerda 10 yil qoldi. Boshida Shayboniy xon bilan yashaydi. Keyin esa ukasi Boburga sadoqati Shayboniy xonning toqatini toq qiladi va undan ajraladi. Shayboniy xon Xonzoda begimni boshqa bir odamga nikohlab beradi. Shayboniy xon Samarqand taxtida uzoq qolmaydi. 1510 yil Iron shohi Ismoil Safaviy bilan kechgan jangda yengiladi va Marf yaqinida halok bo'ladi. Hatto aytishadiki, uni miya chig'arog'idan qadaq yasalib, sharbatlar ichildi. Endi mana shunda Shoh Ismoil Boburni opasi Xonzoda begimni juda hurmat bilan, Bobur o'zi ta'riflaydi. O'sha o'ziga xos shohona hurmat bilan Marfdan Qunduzga yetkazib qo'yiladi, Qunduz shahrida Boburni huzuriga. Endi bu ham bu yerda opa-uka topishdi. Ayriliq muddatiga 10 yil bo'lgan edi. Men va Muhammadiy ko'kaldosh ikkovimiz keldik. Begim va begimni yonidagilar tanimadilar. Ismimni aytganimda ham ancha muddatdan so'ng tanidilar. Ushbu tarixiy didorlashuv miniatyurada ham aks etgan. So this is the famous miniature which was made about Xonzoda. Mana bu Xonzoda begimning qaytishi aks etgan miniatyura. Ko'ramizki, bu yerda u atrofdagi erkaklarga qaraganda yirikroq tasvirlangan. Miniatyuralarda muhim shaxslar diqqat markaziga olib chiqiladi. Bu rasmda Xonzoda begim markazda aks ettirilgan. O'rtada o'tiribdi va qo'llari atrofdagilarga buyruq berayotgandek tasvirlangan. Boshqalar qo'llarini tizzalariga qo'ygancha uni tinglashmoqda. Nihoyat Xonzoda begim ukasining yoniga qaytadi va umrining oxirigacha podsho begim bo'lib qoladi. Boburiylar saroyida Xonzoda begimning o'rni juda baland edi. Ayniqsa Bobur shoh unga alohida ehtirom ko'rsatardi. Boburning muarrih qizi Gulbadan begim ammasi Xonzoda begimning Hindistonga kelganida ko'rsatilgan hurmat-izzatni shunday bayon etadi. Podshoh bobom hazratlari, oqajonim,
ammam hazratlarini munosib kutib olish uchun u kishining istiqboliga peshvoz chiqib Navgrongacha keldilar. Bobur va Xonzoda begim bitta onadan tug'ilgan farzandlar edi. Ularni bir-biriga bo'lgan juda kuchli muhabbati birinchidan, osha opa ukaning muhabbati. Umuman uka opani qanchalar qadrlashi nayinki Boburning zamonida. Bugun ham ma'lumki, bu ham biz ko'rib turamiz va ikkinchidan albatta Boburni osha qarzdorlik hissi ham bo'lishi mumkin va uchinchidan Boburni ayolga munosabati. Bobur faqat Xonzoda begimni emas, boshqa ayollar kelganda ham ularga mana shunday bir iltifotlar ko'rsatganini Boburnomada tasvirlaydi. Bobur Xonzoda begimni shunday qabul qilarmidi? Chunki u juda ham sadoqatli va juda ham nozik tabiatli inson bo'lgani uchun yoki butun bir jamiyatda ayollarning mana shu davlat ishlariga ishtirok etishlari qabul qilingan edimi o'sha davrda? I can't talk about society at large because I Men butun boshli jamiyat haqida gapira olmayman. Chunki mening tadqiqotlarim faqat podsholikdagi ayollar borasida edi. Ammo Temuriylar xonadonida ayolga ehtirom juda kuchli bo'lgan. Kitobingizda siz ayollarning qudratini, ya'ni erkinligini chek-chegarasi yo'q edi o'sha davrda deb aytgansiz. Ayollar nima uchun bu qadar qudratli va ta'sir kuchiga ega bo'lgan sizning nazaringizda? I think in these public Menimcha bu o'sha davrdagi diplomatiya bilan, bu o'rinda ayollar o'ynagan rollari bilan bog'liq. Bilasiz, juda ko'p aka-ukalar bir-birlariga qarshi kurashgan. Chunki hech kimga ishonch qolmagan, tarafdorlar bosh ko'targan, aka-ukalar tish qayrab turgan, amakilar jonlari paydo bo'lgan bir paytda Temuriylar suyanishlari mumkin bo'lgan odamlar ularning onalari, buvilari va yo opa-singillari bo'lishgan. Bu ayollar jon jigarlari uchun o'z hayotlarini ham xatarga qo'yishgan. Masalan, Humoyun bir tarafda Shershoh, boshqa tarafdan o'z inalari Komron, Askariy, Hindolga qarshi kurashga majbur qolarkan, shu qadar chorasi ediki, Komronning oldiga u o'z mulozimlaridan birini emas, ammas Xonzoda begimni jo'natadi. Na eri, na farzandi bo'lgan keksa bir ayolni. Ammo bu keksa ayol Boburning namoyondasi edi. Uning nomidan gapirardi. Shuning uchun ham Humoyun faqat ammasiga ishonardi. And speak to Kamran on behalf of Babur Patsha himself. Xonzoda begim so'nggi nafasigacha sulola uchun xizmat qiladi. Kobulda Bobur saroyida ham, Hindistonda Humoyun saroyida ham u nafaqat opa yoki amma, balki bugungi tilda aytsak, davlat maslahatchisi hamda diplomat edi. U oldin ham faol edi. Keyinam bu faollikni ukasi Boburni saroyda davom etkizdi. Masalan, otasi haqidagi ta'riflarda Bobur aytadiki, otasi endi adolatni ustun qo'ygan, mamlakat boshqaruvida bularni ko'rgan Xonzoda begim. O'z davrini o'sha Qur'on, hadis, tafsir, fiqh, o'sha davlat boshqaruvi bilan bog'liq bilimlarga ega bo'lgan. Va bilim olish imkoniyati nafaqat saroy ayollari, balki oddiy oilalar qizlariga ham berilganda. Buxoroda Oysha madrasasi bor. O'sha ona qurgan, o'zim bo'lganman ham 16-asrda yodgorligi. O'sha hujralar hozir ham rekonstruksiya qilingan, faqat qizlar o'qigan. Doyalar qayerdan shakllandi? Demak, ular tayyorlangan. Yoki san'at ishlari mana palaklar to'qilgan, gilamni to'qish uchun hamdasani bilish kerakmi, matematikani bilish kerakmi, sanoqni bilish kerakmi? Bular hammasi ta'lim tarbiyaku. Mana shular bilan biz bog'laganimizda yoki shoiralarimizda ayting. Ijod uchun u ilmiy kalomni bilgan, ilmiy badani bilgan. Notiqlik bo'lgan, shunaqangi voyiza ayollar bo'lgan, qori hofiza ayollar bo'lgan. Agar men Batutani ma'lumotlariga tayanadigan bo'lsam, u mingdan ortiq muhaddis sanaydi, shuni bir qismi ayollar deydi. Zamonaviy O'zbekiston oliygohlaridagi sharoitlarni o'rta asrlar bilan solishtirish imkonsizdir. Ammo Andijonda ilmga chanqoq qizlar bugun har qachongidan ko'p desak, xato bo'lmas. Bu yerdagi talaba qizlar nafaqat o'rganishyapti, balki yangilik ham yaratishga harakat qilishyapti. Malika, siz nima bilan shug'ullanyapsiz? Men ninachilarni baliqchilik xo'jaligidagi ahamiyati ustida ishlar olib boryapman. Juda yaxshi. Xumora, sizchi? Men asalarilarni, yangi mahsulot zotlarini yaratish ustida ilmiy ishlar olib boryapman. Andijonlik bu qizlar ham bir paytlar ushbu tuproqlarda yashagan Xonzoda begimlar kabi tarix qahramonlariga aylanishsa ne ajab.
zotan zamonlar shiddati Xonzoda begim kabi zabardast ayollar nomlarini goh o'chirdi, gohida qayta yozdi. Bugun esa ushbu zaminda o'z aqli, ziyosi va kuchli irodasi bilan tarixning yangi sahifalarini bitishga qodir Xonzoda begimlar yana qad rostlayotgandek.